Fakt mi bo'lmi? Qo'ymayman. Toshtirmadaman, gvardeyskiy deman degan gapi bo'lmi? Toshtirmadaman deb rohatdaman degan. Men aytganman u gapni. U aytdi-yu rohat ketaman turib qoldi. Gvardeyskiy deman degan gapi bo'lmi? Spomnish takov slovo. Keyin so'mbal ochib kel bo'lmasan. Keyin u 5 minut ichida rohat ketib oldi gvardeyskiydan. Prikin, через samolyot или через net. И кривоты, да и пайнеттан пультулот. Прикинь, окей, номер мне 10 тысяч ворин, рохат тигилу на номер не беляда. Кто он? Балабол? Балабол мы дома? Питти ты джоу бер, дьор. Узинь-узинь тыла осан, я не хочу. Суки манги туру кариматис. Доллар иски карап тюрпсан, козин кассу жала, награн дишинь и хутабама. Ya kim gapirsa ham, sen yetishing kerak edi. Qani nogironligim, qatti ko'ryapsan nogironligim. Yo'q, uni men yozmayman. Mana oxirgi digini dollarga keltirgan gaplarni men aytdim, lekin deraza budu aytma, Murod to'g'ri kelmayapti, vashe aytsam. Atak nogironsansan. Это тоже факт. Mana menga qarasang, Diyorga qarasiz. Qani dollarga qarab turibsan. Menga qarayman sen uchun, mana bunda turishing kerak bo'lib qoladi. Rasmligi tushishingdan bilmaysan o'zing. Nogironsansan, suki. Quyon ham sansan. Quyon bo'lmasang jalal. Okey, ko'rishib olinglar-da, hal qilinglar derding. Telefon qilmasdan через конференция kulib, qingib xizalaymiz, ha jalal, odam uyalish kerak jalal. 13 minut ichida 15 minut kulsa jalal. O'zi 10 minutlik dis bo'lsa. Ha, qayerga ketib qolgan? Qingir. Marali sichamiz o'ladi. Fanatlik yopishmi? Mani fanatkalarimchi? Men o'lganimdan keyin ham neday bu? O'lganimdan keyin ham bir kun bari bo'laman. Sen ham o'lasan, hamma o'ladi. Hamma o'tkunchi. O'lganimdan keyin ham eshitadi ular. Nosan yo'q buni. Bir kun o'lguncha qop ketaverasan. Я этого хотел тебе сказать. Sen nima deyapsan? Nima deysan o'zing bilan? Shuncha balonda, shuncha joyda et. Nima o'zingni talab qilasan, spolzit qila olasan. Bo'ldimi, ketdim. Davay. Mening bo'ldi. O'g'lingiz shaxsga bilan qiladi. Diyor beyning deb yo'q. Diyor uchun shaxsga bilan qilgan uchun mening bo'ldi so'raymiz. Xato qildim. Suda smotri. Diyordan uzr so'rayman. Sizdan ham uzr so'rayman. Shunaqa bo'lmasligi xohlayman. Iltimos. Iltimos, o'zbekmisiz? Sizdan biror xato qilgan joyim bor. Sizdan uzr so'rayman. Diyor o'zi bilan agar yaxshi gap so'rasangiz, yangi yilda ham telefon qilganda, yangi yillaringizni olib yaxshi gaplashganmiz. Buni men qo'yman. Diyor bilan ishim yo'qman. Mani shaxsiyatimga tegib ketdi. Mani bolam ham bittasi xo'rlagan. Xo'p. Tushunarlimi? Yeah, Lily, yeah, Lila, where's business key?